Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Legend Craft kanali. Bugungi videoda biza Granny o'yinini o'ynab mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Bizning asosiy maqsadimiz qochib ketish. Bu ham 50 yillik qocholmasligimiz ham mumkin do'stlar. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Qo'rqinchli bo'lib ketar ekan. Uni qo'shmaymiz do'stlar. Biz Slenderina uchirib qo'yamiz. Va do'stlar, o'yin boshlandi. Slenderina yo'q, chunki Slenderina hammani asabiga teguvchi. Короче, bu hozir zabordan kiradi. Zabor eshiklar hammasi yopilib qoladi. Keyin orqasidan toqa kelib o'ldiradi bu lattani. Короче, agar men bo'lganimda borku Reski qochib ketgan bo'lardim. Buni o'rnida bu lattan o'rnida bo'lganimda. Va do'stlar, mayli o'yin, endi o'yinni boshladik. Granny o'yinini ko'p o'ynaganman. Oxirgi marta bir hafta, 2-3 hafta oldin o'ynagandirman. Do'stlar, agar buyursam aytdan bermaysizlar. Короче, bitta nima bor? Bitta hech nima yo'q. Mana bu yerdan ochamiz. Bu ham tez ochilavermaydi. Granny 1-2 o'xshab bunaqa narsa nima kerak? Bor ekan. Hech kim yo'qmi? Granny, qoch, Granny. Granny keldi. Короче, robotni bippilatish kerak. Shunda Granny bilan Grand tagiradi. Mana. Signal chale. Bo'ldi, mana endi kelishadi bo'ldi. Zukni sal ko'tarib qo'yaylik-chi. Chot ozishtinyapti. Sekin kelishadi. Nima? Balki easy rejimga qo'yganimgadirman. Normal qo'yim keladi-da, qiyin-da bo'ldi. Shunga nagim kelmaydi, normal tez yuradi. Granta qani to'g'ri. To'g'ri o'tdi endi qarashik. Vipinga olish kerak. Vipingadan tog'ani xolani o'ldirish kerak bola. Ikkisini yo'q qilish kerak, qani ko'raylik. Mana bu yerlarda vipinga bo'lishi mumkin. Agar vipinga bo'lsa hozir zo'r bo'lardi, demoqchi. Bu yerlardan nima? Vipinga bola. Aytgandek bola vipinga chiqdi endi. Vipinga chiqqan videoga like bosgan unutmangmi? Endi biza tosh yemashimiz kerak, chunki hozir olib ko'rsak yomon bo'ladi, chunki tosh yo'q. Nima bor? Hech balo yo'q. Biza 3 ta tosh yemashimiz kerak. Shu yerda bitta tosh jaldiraganda ko'rindi. Bitta tosh zalkam. Tosh. Mayli. Bitta tosh zalkam. Do'stlar, bitta tosh olgandek jo'natam. Do'stlar, va nihoyat mana bu yerda tosh bor ekan. Endi 3 toshdan ko'paytirib chaqira. Yapma. Kesene indi. Mana bu yerda. Mashinada bo'yanib ko'ringani yo'q. Toqa yo'q bo'lsin. Toqa.
iltimos yo'q, iltimos. Latta. Do'stlar, bir kun shunchaki o'tib ketdi, mayli. Kelet qayerga ketdi endi? Do'stlar, ikkinchi kun, lekin do'stlar toshlar saqlanib qolar ekan, mayli, hech qisi yo'q, xafa bo'lmaymiz. Ko'ngilni cho'ktirmaymiz. Endi davoyta yaramas. Chiqmay tursam bo'lar ekan-ku. Tez. Mana endi o'ldirdim. Oldingi safar Granny Grand paketsa yo'qaman do'stlar. Do'stlar, mana o'tib ketishdi. Endi weapon olishimiz kerak-da do'stlar. Weapon olib, bu ikkalasini tog'ani avtomatini olish kerak. Nima bo'lsa shuni avtomatini olish kerak. Shunda bo'ldi. Pishgan bo'ladi ikkalasi. Mana bu yerda ekan do'stlar. Mana do'stlar. Endi bu yoqqa keling tog'a. Endi siz bilan razborli ish bor. Qaysing chiqsang ham bitta ke. Mana shuni alamda battarroq oqolmaydi. Endi do'stlar bitta qolamiz. Da qarg'ana iynasini sizga ko'rsatamiz. Mana do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Bizning asosiy maqsadimiz 30 ta obunachi emas do'stlar. 26 ta bo'libmiz. Rahmat. 30 ta bo'lmabmiz-da. Yangi qurtishir. Bundan biza ashkeni olamiz do'stlar. Ashkeni biza mana shu yerga o'tamiz. Uzoq qochib ketdi. Mayli, hech qisi yo'q. Endi avtomatni olamiz do'stlar. Endi pastda podvalda bilasizlar. Podvalda yana sirli xona bor, shuni olib kelish kerak do'stlar. Короче, do'stlar, podvalga tushib, oynani sindirish kerak. Endi bilasizlar, crowbar bo'ladi. So'ng fuis bor ekan, keyin crowbar bor ekan. Ikkita narsa chiqdi. Crowbarni biz mana bu yerda chiqaramiz. Do'stlar, endi bizda elektr toki bor. Do'stlar, grantlarni mana bunasini yashirishimiz kerak. Bunasi olib ketadi mana shu yerga. Mana bu yerda yashirib qo'yamiz. Qo'riq shokon chiqaradi. Shunday turib hech qisi yo'q qoldi. Birinchi banana ikkitamizni to'g'rilaymiz. So'ng do'stlar, mana bu yerga qilsa bo'ladi. Bo'ldi. Kim ko'radi do'stlar? Granny ham ko'rganlardi. Eshik o'rnini ochishimiz kerak. Sirasi qoch. Vallahi endi qildik. Endi bizda tok bo'ladi bo'ldi. Tok bo'lsa yaxshi bo'ladi. Do'stlar, stop. Va do'stlar, ko'rayotganinglardek men Grandpani o'ldirdim. Granny ham o'ldirgandim, u tirildi. Va do'stlar, mana ko'rayotganinglardek endi men mana buni taxtda ko'rgandinglar. Do'stlar, uydagilar gapirayotganim uchun e'tibor bermanglar. Mana shuni
taxtadan mana shu narsa chiqdi. Короче, to'p bor. Fuysni olib kelib qo'ysak, bo'ldi, biz o'yinda qochib ketamiz do'stlar. Va nihoyat qochib ketamiz vallahi. Endi biz fuysini olib chiqsak kifoya do'stlar. Videoga like bosib kanalimga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Bu biz uchun ancha qulay narsa. Mana buni olib endi tepaga qo'ysak bo'ldi, biz qochamiz vallahi. Endi ikkalasi ham tirilmagan bo'lsa, buni omon sog' olib borsak kifoya. Hech kim yo'qmi? Hech kim yo'q degan umiddaman do'stlar. Va bo'ldi valla, ochildi. Endi biz tepaga mana shunaqa qadam qo'yamiz va mana darvoza ochib ketdi. Endi biz pastdan sekingina tushamiz. Endi biz mana bu yerga chiqib, bunaqa qilsak kifoya do'stlar. Va biz surdik valla, surdik. Qani do'stlar, va hammaga xayr. Va do'stlar, mana Granny 3 o'yindan qochib ketdik. Granny Grandpa silindrida 3 bo'lib, meni silindrni ham qo'shganim yo'q. 2 bo'lib xo'rladim do'stlar. Do'stlar, video tugadi. Kanalimga obuna bo'lib, videoga like bosing. Hammaga xayr.